kimyoviy bog'lanish 37 yettinchi test quyidagi qaysi xususiyatlar xlor bir oksidi va ftor bir oksidi uchun umumiy demak birinchisini tahlil qilamiz markaziy atomning valentligi ftor bir oksidida ham demak va xlor ftor bir oksidida ham xlor bir oksidida ham markaziy atom demak bu kislorod ikki valentli bo'ladi xor birda ham xlor birda ham kimyoviy bog'lanishlar soni bu yerda ham ikkita kimyoviy bog'lanish bu yerda ham ikkita kimyoviy bog'lanish kimyoviy bog'lanishlar soni bir xil markaziy atomni valentligi ham bir xil molekulaning fazoviy tuzilishi ham bir xil bo'ladi chunki demak bu yerda ko'rib turibmiz kislorod va xlor xlorda ham demak yana oltita elektron tashqi qavatda va uchta juft elektron bor bunisi xlorda ham xuddi shunday va kislorodda ikkita juft elektron bor bu ftorlarda ham xuddi shunday demak tashqi qavatda yettita elektron demak uchta juft elektron qolgan va kislorodda ham ikkita juft elektron bor bu molekulani demak bir xil fazoviy tuzilishda ekanligini ko'rsatadi va markaziy atumning oksidlanish darajasi esa farq qiladi chunki kislorodning kislorodni manfiyligi ftordan kichkina bu yerda kislorod plus ikki ftorla minus oksidlanish darajasida demak ftor ikkioda ftor minus kislorod esa plus ikki a lekin xlorda unday emas xlorda xlor plyus kislorod demak minus ikki oksidlanish darajasida o'sha uchun markaziy etmnin ogizlanish darajasi farq qiladi kislorod bu yerda plyus ikki bo'ladigan bo'lsa bu yerda kislorod minus ikki mana o'sha uchun to'rt bor javoblarni olmaymiz bu s variant va a variant va d variant bir ikki uch to'g'ri bo'ladi d variant